Assalomu alaykum, ortiq shaharliklar. UAZ Bartoy ish qozlari bormi o'rtoqlar? Ko'pchilik qidirganlar, mana xudo xolisi hamyon bob qulay edi o'rtoqlar. Avvalilar holati yaxshi yurib turgan deyaptilar, mana sotarkanlar. Avvalilar ketdik, UAZ Bartoy zavodiga 1986-yil deyapti egalari. Motor 24 motor, rasxodi yo'q. Yangi qilingan motor 3 turay bo'pti motor qilinganiga. Razvodkasi bor, oldi kardani olib qo'yilgan deyaptilar. 3ta torpeda gaz balon var, 50-likdan GBAga ruxsat bor, yangi tex pasportdagi ramasi butun ramasi keyin yana dabavka qilib qo'shilgan ekan, shu selenniy bo'lgan deyaptilar, shu rama yana kuchaytirilgan deb aytibdilar. Balonlari o'rtacha. Mol qo'y toshigani ham mo'jallab qulay qilingan ekan o'rtoqlar, o'shanga mo'jallab qilingan ekan. Yuk ham любой narsa toshmaydi, xudo xolisa. Puliga aka 25 million kelishtirib beraman, telefon qilib so'rsin, buyog'ini xudo xolisa telefonda kelishamiz deyaptilar. Videoning pastida telefon raqamlar bemalol, shu nomerda Telegram ham bor, telefonda qilib sotilib ketmasa har doim chiqurmaydi bunaqa narsa, 25 million yana tushib beraman deyaptilar o'rtoqlar. Telegram ham bor, aloqa chiqursa. Farg'ona viloyati xullas, Qo'qonda turibdi mashina, telefon qilib borib ko'rib albatta barakani qilib olaverasizlar, ishga tayyor aka deyaptilar. Avvalilar sizlarda ham sotiladigan shunaqa mashina texnikalarni ishlab chiqqan tadbirkorlar bo'lsa ham mahsulotingizlar kerak bo'lsa joyiga bir reklama qilaveramiz, bizni sotish koeffitsiyenti yuqori, ana xizmatimizdan foydalanadigan Telegram, WhatsApp bor, shu nomerda aloqa chiqaverasizlar. O'rtoqlar, UAZ Bartoy 25 million kelishtirib beraman, pul kerak, shunga sotyapman deyapti, mana avvalilar sotilib ketmasa Qo'qonda turibdi ekan, ko'rishguncha.